Akalar, Qo'qonda faralarni оптом joyi borligini bilarmidilar? Bilmaganlarga bitta bir lokatsiyani ko'rsatamiz. Qo'qonda Mastona bozorida, akalar, o'rta darvozada joylashgan Mustafa akamiz do'konlari bor. Faralar ko'rishlaring mumkin. Judayam assortiment ko'p, ham original faralar xohlaganingizdan bor. Akalar, akamiz o'zlari chetdalar. Aka, assalomu alaykum. Hormatli tizimsiz aka, alaykum assalom. Charchamang. Aka, do'koningiz haqida, mana shu faralar haqida ozgina ma'lumot bersangiz. Aka, shu faralarimiz hamma mashinaga bor, sifatli, hammasiga garantiya beriladi. Yaxshi narsalar. Agar Cobalt, mana, Style olib chiqib olishgan do'stlarimizga Midnight qilishmoqchi bo'lsa, 1 350 000 so'm, yangi originali. Original. Toshkent zavod bilan adashtirib qo'yishmasin. Haqiqiy originali. Bunaqangi bilet faralarimiz bor. Hamma mashinaga, Sparkga, Cobaltga, mana Gentraga, Amerikan desalaring, mana biletligi ham bor. Hammasidan bor, qilib beramiz. Aka, Xudo narxlar xohlasa. bilan yengil tanishtirsiz. Aka, mana Spark biletimiz Toshkentda 300 dollar sotishadi, bizda 200 dollar. Aka. Buni amerikankamiz 150 dollar biletligi. Keyin рабочий originallarimiz bor hamma mashinaga. Gentra biletimiz narxi 2 200 000 so'm. Cobaltlarimiz, mana, narxi 2 200 000 so'mdan qilib beramiz. Buni narxini yangi выпуска keldi Xitoydan o'zi. Buni ham 2 400 000 so'm qilib beramiz obunachilarimizga. Gap. Aka, mabodo Avtosxot jamoasidan kelishsa, shu bizni Telegramdan, bizni Instagramdan ko'rib kelishsa, yana o'tib Скидка berasizmi? qilib beramiz, aka. Gap yo'q. Akalar, akamizni lokatsiyalarimizni bitta sizlarga ko'rsatamiz. O'rta darvozadan kelishlaringda, aka, mana. O'rta darvozadan shunday kirishda o'rta qatorda ikkinchi, uchinchi do'konda akam do'konlari. O'zlaring eski faralaringni olib kelsalaring, ustiga pul berib almashtirishlaring ham mumkin. Narxlari juda yam zo'r ekan, sababi o'zim ham bitta olib ko'rdim, bozordan arzon qilib berishdi. Akamizni nomerlari va profillarni отметка qilib qo'yamiz, bemalol murojaat qilaverasizlar. Xudo xohlasa, hammalaringni chiroyli qilib xursand qilib qo'yishadi. Akalar, videoga bittadan layk bosib, barcha mashinasi bor tanishlarga jo'natib qo'yamiz.